Bugun Braziliyada qatnashayotgan Paralimpiya O'zbekiston sportchilari, biz sizlar bilan faxrlanamiz. Hozirgi kungacha bo'lgan barcha yutuqlaringizni va endi har bir O'zbekiston fuqarosi o'zini yutuqdek qabul qildi, faxr hissini tuydik. Biz sizlar bilan faxrlanamiz, sizlarga omad tilaymiz. O'ylaymizki, hali Olimpiadaning oxirigacha hali yutuqlarimiz juda ham ko'p, O'zbekiston sportchilari qo'lga kiritadigan yutuqlar juda ham ko'p. Mana shu eng oliy medallarni qo'lga kiritishingizda sizlarga omad tilaymiz, sizlarga ishonamiz va albatta butun O'zbekiston, ayniqsa san'atkorlar, sizlar bilan faxrlanamiz.